Magazinga keluvdim man, onam nogiron qizlarni oldirib, anavi avariya bo'lib nogiron bo'lgan singlim bor ediyu, o'shanga sharmanda olib qilib yuribman. Tepki nima bor ekan, mashina olib yurib, bilmayman, magazin. Bo'pti, bo'sh telefon qilib yuboraman senga. Bo'pti, hop. Kimga qarab solib? Senga topilgan. Nima qiladi bu kiyimni? Bu nogiron bo'lsa, qapiladi bu kiyim. Unaqa demagan. O'zizga qarang, buni hech nima olib bermaymanmi? Nima qiladi bu kiyimni? Qarab kel, nogiron bu. Kiyim olib berib yurib, bolam unaqa demagan. O'zizga olgan onam olib bermagan bu. Avariya bo'lib bo'ldi. Oydek qiz edi, ko'ruvding o'zing. Ularni ham o'zizga olib kiyim bo'ldi. Olib bermayman, olaman bu kishini. Manga ham olib bergan qanaqa. Kerak emas, qo'ydim. Bor.